Kirsten! Birthday Kirsten! Biz bilan birga bo'ling! Biz bilan birga bo'ling! Maymunlar yig'lardi. Mana hozir ham sharoit yaratilgan. Ammo kamchilik bor. Endi Gorbachev qayta qurishi shu ozodlik shabadalarini olib keldi O'zbekistonga va 89-yili ancha uyg'oq bo'lgan xalqimiz hozirga nisbatan juda katta ko'tarilish bo'lgan. Shu kollektivlardan, jamoat tashkilotlaridan, umuman yuridik tashkilotlari deputatlarini nomzodini ko'rsatishga imkoniyati bo'lgan. Qonunda shunday yozilgan. Shuning uchun kimdir maktabdan ko'rsatilgan, kimdir yozuvchilar uyushmasidan, bir guruh odam muxolifatdan o'tib ketishgan. Nafaqat ko'zga ko'ringan muxolifatchilar, oddiy fuqarolar ham namoyishlarga qatnashgan, erkinlik uchun kurashishgan, ozodlik uchun kurashishgan, saylovlarda bizga yordam berishgan. Biz 2005-yil voqealaridan keyin O'zbekistonda namoyishlarga va aholining uyushiga shu qadar bir kuchli fobiya shakllandiki, hattoki Toshkentda va O'zbekiston Respublikasining bir qancha hududlarida namoyishlarga hech qanday aloqasi bo'lmagan tadbirlar ham juda ham tez-tez bekor qilinib turar edi. Jumladan konsertlar. Mana endi oradan vaqt o'tib O'zbekiston yangi ma'muriyati namoyishlar borasidagi pozitsiyani ham ohistalik bilan, sekinlik bilan qayta ko'rib chiqyapti. Chunki Islom Karimov davrida nafaqat mustaqil shaxslar, muxolifat, balki hokimiyat nazoratidagi partiyalar ham va davlat organlari ham mutlaq hech bir shaklda namoyishlar o'tkazishi mumkin emas edi. Biz bilamizki, namoyishlar bu demokratiyaning eng kuchli institutlaridan biri. Endi O'zbekistondagi 5 partiyaning hammasi bu hokimiyat bilan mustahkam hamkorlik qiladigan va hokimiyatning nazoratidagi siyosiy partiyalar hisoblanadi. Bu to'laqonli mustaqil bir namoyish deyish qiyin. Lekin shunday bo'lsa-da, bu O'zbekiston davlatchiligi uchun va O'zbekistonda boshlangan yangi davr uchun juda ham muhim bir tadbir deb hisoblayman. Sababi jamiyatning siyosiy madaniyatini shakllantirish jarayonini biz endi boshlayapmiz. O'rtadagi 27-28 yillik davr yo'qotildi deyishimiz mumkin. Umid qilaman va o'ylaymanki, kelasi davrda, keyingi davrlarda mana shu namoyishlar borasida, umuman demokratik institutlar va jamiyat o'zining muammolarini bildirish borasida siyosiy tizim kengayib boradi.
5 nafar farzandi bo'lgan va bitta oylik maoshi bilan yashayotgan bo'lsa, 2.5 million oylik olsa, bemalol uydagi 5 nafar farzandi bilan buni bunga boshqa partiyalar qanday qaraydi? Albatta, boshqa partiyalarni munosabatini. Boshqa partiyalar 2.5 million so'm oylikka rozimi? Kelinglar bitta narsa. 5 nafar farzand bo'lsa, eshitamiz, jim. 5 nafar farzand bo'lsa deyaptilar. Janob Mirziyoyevning harakati, Gorbachyovning harakatiga o'xshab ketyapti, qayta qurishga deb aytgandim bir paytlar. Lekin buni tagida lekini bor. Hozirgi harakatlar samimiy emas, shu tomoni bor. Samimiy emas. Bo'lajak saylovlar shuni ko'rsatyapti. Hech qanaqa o'zgarishlar yo'q. Shu Karimov davrida qanday saylangan bo'lsa, xuddi shunday saylanyapti. Byurokratiya o'ziga sodiq odamlarni olib kelyapti. O'zgarishni xohlamayapti. Balki janob prezident xohlayotgandir, lekin byurokratiya qishtirnog'i bilan qarshilik qilyapti. Saylov oldi islohotlar bo'lganda, siyosiy islohotlar hammaga mustaqil nomzodlarga ham ruxsat berilganida ishonish mumkin edi, bular jiddiy ish qilyapti deb. Lekin mana hozirgi saylovlar hammasini ochib tashladi, qalbakiligini. Bularni maqsadi imkon qadar ko'proq tepada o'tirish. Bu kimlarning maqsadi? Hukmron sinfnida, hukmron sinfi tirnog'i bilan o'zgarishlarga qarshiligini sababi o'z amalini, imtiyozlarini, imkoniyatlarini qo'ldan qo'yib yuborishga tayyor emas. Bizni hozirgi davrga bularni boshqaruv uslubi to'g'ri kelmaydi. Hatto bularni ko'pchiligi mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda qovun tushirgani bilinib turibdi. Shu zamonaga to'g'ri kelmayaptida bular. Siyosiy islohotlarsiz biron narsa qilib bo'lmaydi. Siyosiy islohotlar yangi odamlarni olib keladi. To'laqonli foydalanib, insonlarning uyiga nur yetkazish. Rahmat javoblar uchun.